Assalomu alaykum, ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Agar kimda-kim Bali orolgatiga bir marta tashrif buyurgan bo'lsa, u holda ishlab chiqarish sanoati hamda turizmdan tashqari u yerda daylitlar bilan bog'liq katta muammo borligini juda yaxshi biladi. Bali orolda siz qayerga bormang, shahargami yoki qishloqqa, Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. Ozg'in tana tuzilishga ega ko'chi itlari yegulik so'ragan holda sizning ortingizdan qolishmaydi. Shu tufayli Bali orolini ba'zida itlar oroli ham deb atashadi. Mahalliy hukumat vakillari ushbu muammoni bartaraf etishga harakat qilmoqda va hattoki bunday itlar uchun 1-2 maxsus muassasalar ham qurib qo'yilgan. Biroq, afsuski hozircha bu kamlik qilmoqda. Negaki ular barcha daydi itlarga yordam bera olishmayapti. Ayniqsa ushbu itlar xasta bo'lishsa. Biroq bugun biz sizlarga so'zlab bermoqchi bo'lgan voqea qolgan insonlarni shu ishni qilishga ancha ilhomlantirib yuborishi mumkin. Kunlarning birida 26 yoshli Riko ismli bir yigit Denpasar shahri ko'chalari bo'ylab ketayotgandi va to'satdan yo'lda yotgan tanasiga yara toshib ketgan o'ta ozg'in bir itni ko'rib qoldi. Qaysi zotga mansub ekanligi noma'lum bo'lgan mazkur it o'lim bo'sag'asida edi va go'yo unga endi hech nima yordam bera olmaydigandek tuyulardi. It shunchalar ozg'in ekanligidan uning tanasidan har bir suyak tuzilishini bemalol ko'rib olish mumkin edi. Itning tirik ekaniga ishora qilib turuvchi yagona narsa bu uning yorqin havorang ko'zlari edi. Itni ko'rgan Riko uning yonidan xotirjam o'tib keta olmadi. Nima uchunligini o'zi ham yaxshi bilmaydi. Boisi it shunday ahvolda ediki, go'yo endi unga yordam berib bo'lmaydigandek tuyulardi. Unda o'ziga xos bo'lgan nimadir bor edi. Biroq nima ekanini aniq aytib bera olmayman. Men bu itni ishga ketayotib tasodifan uchratib qoldim. It yo'lning o'rtasida yotib arang nafas olardi, deydi Riko. Itning abgor holatini ko'rgan Riko uni uyiga olib ketib, unga ikkinchi imkoniyatni taqdim etishga qaror qildi. U itga Hope degan ism qo'ydi. Ya'ni ingliz tilidan tarjima qilinganda umid degan ma'noni bildiradi. Qanchalar ajablanarli bo'lmasin, biroq Hope'ni qutqarib qolish mumkinligi aniqlandi. U kerakli parvarish hamda yaxshi oziqlana boshlagandan so'ng muolajalar yaxshi kechayotganligi oydinlashib qoldi. Shundan so'ng it sekin-asta vazn to'plab, yungini o'stirgan holda o'ziga kela boshladi. Uni parvarish qilish jarayonida shu narsa ma'lum bo'ldiki, Hope hali ancha yosh it bo'lib chiqdi va muolaja davomida u ancha o'sishga erishdi. O'sib borib vazn to'plaganicha u ajoyib husky zotli itga aylanib qoldi. Husky zotiga mansub itlarni Bali'da uchratishlik bu xuddi Sahara cho'lida Sibir laykasini uchratish bilan barobar edi. Hozirda Xob sog'lom va silliq teri, quvnoq ko'zlar hamda yoqimtoy, xushvel xarakterga ega. Biroq Rikoni sergak torttirgan jihat bu Xobning aynan muloyim xarakteridir. Negaki Bali orolida uni o'g'irlab ketishga tayyor bo'lgan o'g'rilar talaygina topiladi. Ammo hozirda Xobni faqat egasining e'tibori bilan mazali pechenyelar tashvishga solyapti xolos. Yaqinda Xob boshqa bir urg'ochi husky iti bilan tanishib qoldi. Kim biladi deysiz, balki yaqin vaqt ichida u o'zidan ajoyib zurriyot qoldirar. Rikoning parvarishidan so'ng Xob mana shunday ajoyib va quvnoq itga aylandi. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling.
sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.